Fordham University Arboren Sestak va NYU tomonidan taqdim etilgan Inkroz davri mobaynida zehnlilik va nizolarni hal etish haqidagi webinarlar to'plamiga xush kelibsiz. Mening ismim Sara Steinweis va men webinar to'plamlari uchun siz uchun taqdimotchi bo'laman. Men Conflict Resolution Systems'ning asoschisiman. Bu 6 qismdan iborat video webinar to'plamining 4-chi bo'limi. Siz to'plamning barchasini to'laligicha yoki birma-bir ko'rishingiz mumkin. Ushbu to'plamning maqsadi bu davr mobaynida nizolarda kelishuv amalga oshirishingizga yordam berish hamda nizolarni hal etish yo'llari va zehnlilikda ko'maklashadigan turli masalalarda ma'lumotlardan xabardor etish. Tuyg'ular haqiqiydir, hamda g'azablanish, qo'rqish, xavotirlanish, baxtli bo'lish yoki haddan oshish tabiiy hol. Bu bo'lim hissiyotlarga ega bo'lish tabiiy hol ekanligini qabul qilishga, tuyg'ular haqiqiy ekanligini tan olishga e'tibor qaratadi. Ushbu his-tuyg'ularning namoyon bo'lishiga imkon berish muhim va zarurdir. O'zingiz va boshqalarning tuyg'ularini qabul qilish hamda tan ola bilishingiz uchun tuyg'ularni nomlashingiz va ularning paydo bo'lishiga imkon berishingiz kerak. Ushbu bo'lim buni samarali amalga oshirish uchun zarur bo'lgan til va vositalarni taqdim etadi. Sizga va uyingizdagilarga his-tuyg'ularni tushunishga, qabul qilishga, tan olishga hamda ruxsat berishga imkon beradi. Siz shuningdek, bunday qilish qachon to'g'ri va qachon to'g'ri emasligini tushunasiz. Tuyg'ularning turli xillari mavjud. Tan olish, qabul qilish va ifoda etish. Bularning barchasi muhimdir. His-tuyg'ularga qaraganda odamlar, ayniqsa bolalar, faqat baxtli, qayg'uli, g'azablangan, qattiq xafa yoki hayajonlanganligini bilishadi. Biz his qilayotganlarimizni ifoda etuvchi tuyg'ularning turfa xillari mavjud. Masalan, baxtni minnatdorlik, xotirjamlik, hayajonlanganlik, o'ynoqlik yoki munosiblikni his etish orqali ifodalash mumkin. Holbuki, sevgi, qabul qilish, ishonch, mehr, himoyalanganlik yoki o'ziga ishonch orqali his etilishi va ifodalanishi mumkin. Bu barcha tuyg'ular turli xil bo'lishi va insonning baxt va sevgi hissiyotlarini ifoda etishi mumkin. Ko'p hollarda g'azab kabi salbiy tuyg'ularni aniqlash va ifoda etish osonroq bo'ladi. Shuni bilish muhimki, g'azab bu salbiy tuyg'u emas. Aslida hech qanday his-tuyg'ular salbiy emas. Barcha his-tuyg'ular odatiy va zarurdir. Salbiy narsa bu tuyg'ularni his qilishda bajaradigan harakatlarimizdir. Ammo g'azab tuyg'usi odatiy holat. Bu har kim bilan sodir bo'lishi mumkin va buni tan olish hamda qabul qilish lozim. Bu dastdan chiqish uchun juda kuchli g'azab tuyg'usini boshdan kechirishga yordam beradi. G'azabni jahl qilish, qattiq xafa bo'lish, haqoratlanish, g'ashi kelishi, asabiylashish yoki tahdid qilish orqali his qilish va ifodalash mumkin. Kimdir bu tuyg'ularni his qilganda jahl qilishni to'xtating, tinchlaning, dam oling, munosabatingizni o'zgartiring kabi gaplarni aytmaslik muhim. Bu turdagi gaplar faqatgina insonning g'azabini kuchaytiradi. G'azab kabi tuyg'ularni qayd etish inson miyasida 90 soniya vaqt oladi. Agar bu tan olinmasa, adrenalin ajratilishda va inson g'azablanishda davom etadi. Agar siz g'azabni shunchaki men g'azablanganingizni ko'ryapman yoki siz g'azablangan ko'rinasiz deb aytish orqali tan olsangiz, bu hissiyotni ifoda etgan kishiga nafas olishga va tan olinganligini his etishga imkon berasiz. Bu o'sha odamga g'azablanish tuyg'usini boshqarishga yordam beradi. Xafagarchilik ko'pincha salbiy tuyg'u deb ko'riladigan yana bir tuyg'udir. Ushbu hissiyot ko'pincha depressiya yoki qayg'uli danlar deb nomlanilishini tushunish muhimdir. Kundalik hayotda bu ba'zan bo'ladigan odatiy tuyg'u. Shunga qaramay, bu salbiy bo'lgan qayg'u hissiyoti emas, balki biz ba'zan salbiy bo'lgan his-tuyg'ularga va harakatga nisbatan qanday munosabatda bo'lishimizdir. Agar biz xafagarchilik tuyg'ularini tan olsak, qabul qilsak va imkon bersak, bu insonga uning uddasidan chiqish uchun yordam beradi.
Xafagarchilik, qayg'u, og'riq, yolg'izlik, aybdorlik, g'ashlanish yoki nomunosiblik hissiyotlari bilan ifodalanishi va his etilishi mumkin. G'azablanish tuyg'usidagi kabi, biror kimsa yoki o'zimizga xafa bo'lmaslikni aytmaslik muhim. Bu tuyg'uning bo'lishi tabiiy holat. Xafagarchilikni his qilish, uni qabul qilish, unga ruxsat berish va his etayotgan qayg'u haqida gaplashish juda muhimdir. Agar qayg'u uzoq vaqt davom etsa, bu siz yoki hissiyotni his qilgan odam uchun ruhiy salomatlik bo'yicha ta'lim olgan kishidan yordam so'rash muhimdir. Tuyg'ularimiz haqida gaplashish tuyg'ularning uddasidan chiqishning eng yaxshi yo'lidir. Tuyg'ular va nizolar yonma-yon yuradi. Biz o'zimiz yoki boshqalar bilan nizolarning uddasidan chiqayotganimizda shuni bilishimiz zarurki, buni his qilish odatiy hol. Nimani his qilayotganingizni odamlarga ayta olish muhim. Siz har doim ham buni nima sababdan his qilayotganingizni bilishingiz shart emas va haqiqatan ham ba'zida nima sababdan ekanligini bilmasligingiz mumkin. Biror kimsa hissiyotlarni ifodalaganda uning nimani his qilayotganini qabul qilish muhim. Garchi siz u bilan rozi bo'lmasangiz ham. Hissiyotlar haqiqiy va ular bilan bahslashish qiyin. Hissiyot bu mulohaza emas. Bu sodir bo'lgan narsaga nisbatan tananing hissiyotidir. Vaziyatga ko'namizmi yoki yo'qmi? O'zining tuyg'ularini ifodalayotgan insonni qo'llab-quvvatlash muhim. Odamlar g'azab yoki qayg'u kabi juda ko'p his tuyg'ularni boshdan kechirayotganda, hissiyotlar nizoni yanada kuchaytirishini tushunish juda muhimdir. Bunday his tuyg'ularga duch kelganimizda, biz tuyg'ularni uddasidan chiqmagunimizcha va ularni boshqarmagunimizcha o'zimizni nizodan chiqarishga harakat qilishimiz kerak. Shunday qilib, biz afsuslanishimiz mumkin. Bo'lgan narsalarni aytmaymiz yoki qilmaymiz. Tuyg'ular nizoga qanday ta'sir qilishini tushunish uchun nizoning qanday boshlanishiga qarash kerak. Vaziyat yuzaga kelganda biz odatda tuyg'ularni e'tiborsiz qoldiramiz va o'zimizni qanday his qilishimizga emas, balki sodir bo'lgan narsalarga e'tibor beramiz. Agar tuyg'udan olinmasa, vaziyatga munosabat bildirgan odam boshqa odamning ahvolini yomonlashtirishi mumkin. Agar biron bir vaziyatdan keyin o'zimizni to'xtata olsak, his-tuyg'ularimizni tan olib, ularga javob berishdan oldin ularni ifoda etsak, ko'p nizolarning natijasini o'zgartirishimiz mumkin. Sog'lom munosabat bu hissiyotlarni qabul qilish va ularga yo'l berish uchun ishlatiladigan eng yaxshi vositadir. Boshqalar bilan sog'lom munosabatda bo'lganingizda, tuyg'ular haqida munozaralarni boshlash uchun ba'zi foydali maslahatlar mavjud. Agar siz boshqalarga o'zingizning tuyg'ularingizni ifodalashingiz kerak bo'lsa, foydalanish uchun sog'lom iboralar: o'zimni his qilyapman deb boshqa insonga o'zingizning hissiyotlaringizni, qayg'u, g'azab, muhabbat, baxt yoki siz menga his qildiryapsiz so'zlarini aytib, boshqa inson sizga his qildirayotgan narsalarni aytasiz. Siz shuningdek, quyidagi iboralardan foydalanib, sog'lom munosabatni yo'lga qo'yish orqali boshqalarga o'zlarining tuyg'ularini ifodalash va uddasidan chiqishga yordam berishingiz mumkin. Tushunaman siz. Bo'lish tabiiy hol. Siz ko'rinasiz deb boshqa odam nimani anglatishini o'ylaganingizni his qilasiz. Hatto kimgadir bilaman, sizga buni his qildirdim deb o'ylagan hissiyotlaringizni aytib, boshqa inson nimani his qilishiga sabab bo'lganingizni tan olishingiz mumkin. Tuyg'ular bilan ishlashning yagona usuli bu barcha his tuyg'ularni tan olish, qabul qilish, ularga ruxsat berish va qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, his qilishimiz kerak bo'lgan narsani his qilishimiz tabiiy hol ekanligini bilish. Bu bo'limda ishtirok etganingiz uchun tashakkur. Qo'shimcha ma'lumot va manbalar uchun quyida keltirilgan tashkilotlarga murojaat qilishingiz mumkin.